Dildora, dasturimiz avvalida sizga savol bilan yuzlanmoqchiman. Birinchi matematik ayol kim bo'lganini menga aytib bera olasizmi? Ochig'ini aytsam, hozir yodimga kelmayapti negadir. Unda e'tibor qiling, quyidagi ma'lumotlar siz uchun ham qiziq bo'lishi aniq. Jahonda birinchi matematik ayol Aleksandriyalik Gipatiya bo'lgan ekan va u bir qancha ixtirolar muallifi ekanligi ham tarixdan ma'lum. Haqiqatda matematikaga bog'liq jihatlar shu qadar ko'pki, uni barcha tarmoqlarning asosi deyishimiz mumkin. E'tibor qiling, 20-asrning boshiga qadar matematika bo'yicha barcha bilim va hisoblar 80 uncha katta bo'lmagan nashrga siqqan bo'lsa, ya'ni 80-taga. Undan keyin soha shu qadar kengayib bordiki, bugungi kunda matematika asoslarini 800 ta kitobga joylashtirish imkonsiz ekan. Juda to'g'ri aytdingiz. Haqiqatda bugun olimlarimizning izlanishlari va ularni hayotga tatbiq etish doirasi kengayib boryapti. Xususan o'zbek olimlarining Finlandiyaning mashhur Skylgrover platformasini o'zbekchalashtirib, matematiklar va sohaga qiziquvchilarga taqdim etilgani ayni yo'nalish uchun muhim qadam bo'ldi deish mumkin. Hech e'tibor qilganmisiz? Biz qay sohaga murojaat qilmaylik, avvalo matematika bilan yuzlashamiz. Qay tarmoqni taraqqi ettirmoqchi bo'lsak ham dastlab matematikaga tayanamiz. Shunday ekan, matematikani o'rganish har bir soha vakili uchun muhim. Ayni maqsadda Romanovskiy nomidagi matematika instituti olimlari tomonidan matematik bilimlarni oson va qulay o'zlashtirish imkonini beruvchi Skillgrower platformasi tarjima qilinib, to'liq o'zbekchalashtirildi. Finlandiyada eng yaxshi maktab qaysi maktab deyilganda, eng yaxshi maktab o'quvchining uyiga yaqin bo'lgan maktab deb tan olinar ekanda, ya'ni maktablardagi bilim berish sifati deyarli bir xil. Shuning uchun biz demak Finlandiya matematikasini o'rganib, metodikasini o'rganib, mana shu ta'lim jarayoniga tatbiq etish uchun Skillgrower degan platforma ta'sischilari bilan muzokaralar olib bordik va Finlandiyada demak o'sha maktab matematikasini o'zida mujassam etgan Skillgrower platformasini o'zbek tiliga tarjima qildik. Va tarjima qilish jarayonida shunga guvoh bo'ldikki, Finlandiya matematikasi osonlikdan murakkab sari. Yana bir tomoni, demak, amaliy, hayotiy masalalarga uyg'unlashtirilganlik. 20 mingdan ortiq savollar o'zbek tiliga tarjima qilindi. Bu, demak, mustaqil ta'lim olish uchun o'quvchiga bitta imkoniyat, mana shu platformadan bemalol o'quvchi foydalangan holda o'zining matematik bilimlarini oshirish mumkin. Platforma ilk matematik amallardan tortib murakkab bilimlarni ham qamrab olgan. Bu ayniqsa o'quvchi yoshlarning fanni o'zlashtirishga bo'lgan qiziqishini yanada oshirishi bilan ahamiyatli. Buning yaxshi tomonlari, buni demak ota-onalar ham boshqarib borishi mumkin, o'qituvchilar ham xuddi shunday kirib tekshirib turishlari mumkin. Bitta o'zida guruh yaratib va uyurda tegishli vazifalar berib turishi mumkin yo'llarga. O'quvchilar shuni ishlash jarayonida o'zaro raqobatlashadi yerda. Demak, har biri nechinchi o'rin, qancha ochko yig'yapti. Rag'batlantirishlar bor. Demak, ballar yig'ib borish mumkin bu yerda. Xuddi shuningdek, qanaqadir kubokchalar, medallar taqdim etib boriladi. Men o'ylaymanki, o'sha ayniqsa kichik yoshdagi o'quvchilarga bu juda qiziqarli tuyuladi. 2-dekabr kuni Qo'qon shahrida shuni implementatsiyasini amalga oshirdik. Amalga oshirganimizda Qo'qon shahrida 41 ta maktab bor. Maktab direktorlari va matematika o'qituvchilarini jalb qildik. Bular ko'rib hayratda qolishdi. Bugun bolalarimizni gadjetga, bugun bolalarimizni telefonga, bugun bolalarimizni mana shunaqa kompyuter o'yinlariga bo'lgan qiziqishi to'g'ri yaxshi, lekin u bilan bog'lanib qolyapti degan muammolarni o'z-o'zidan hal qilsa bo'lar ekan. U ham o'yin tarzida qilingan. Birinchidan u yerda stimul bor, motivatsiya berish mumkin. Ikkinchidan o'zi olgan bilimini yana ham mustahkamlash imkoniyati bor. Va uchinchidan platformaning eng qulay tomoni shundan iboratki, bu yerga maslahatchi ham qo'yilgan. Masalan, siz aytaylik, oddiy bir tenglamani ishlamay qoldingizmi? Bir muammoga duch keldingizmi? Shunda yonida maslahatchi bo'lsangiz, to'liq nazariyasi kelib chiqadi. Buni ham ishla olmadingiz, sizga yana yordam kerak. Bu yerda xuddi shu masalani analogi bo'ladi, faqat boshqa, ya'ni raqamlar o'zgargan bo'ladi. Ishlangan javoblargacha bu. Eng qiziq tomoni ota-onalar ham kuzatsa bo'ladi. O'qituvchilar ham u yerga platformaga yana qo'shimcha masala misollarni kiritsa bo'ladi va uchinchidan esa o'yin orqali matematikani o'rgatish imkoniyati bor ekan. Finlandiya tomoni aytayaptiki, bu faqat matematikani oldinglar. Xuddi shunaqa platformalar boshqa tabiiy fanlar uchun ham bor. Ximiya, fizika, biologiya uchun ham tayyorlangan. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qo'llanma o'quvchining fanni o'zlashtirishi bilan parallel ravishda mustahkamlab borish imkonini beradi. Bundan tashqari, abituriyentlar uchun vaqti va naqdini tejashda eng muhim vosita hamdir. Xabaringiz bor, barcha ta'lim yo'nalishlarida matematika majburiy blok sifatida kiritildi. O'sha repetitorga bormasdan ixtiyoriy o'quvchi, demak, umum matematika sohasiga topshirmaydigan abituriyentlarimiz ham
mana shu platformadan foydalangan holda o'zini bilimlarini mustahkamlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi matematik sifatida shuni aytmoqchimanki, mana shu dasturda agar to'liq o'zlashtirib chiqsa, o'qishga kirishda majburiy blok fanlardan yuqori natijalarni qo'lga kiritadi. Ta'limga bu kabi yangiliklarning joriy etilishi avvalo bilimli yoshlar safini kengaytiradi. Bu esa salohiyatli kadrlar va sohalar rivojiga zamin yaratadi.